Xo'p, assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugungi videomiz uy-joy masalasini qaraymiz ekan bugun. Xudo xolasa uy shu joylarimiz sotiladi. Endi bular sotilib bo'lgan уже. Uy shu birsi qolibdi. Manzilimiz To'rtko'l, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l shahrindamiz. Endi shu mashina kelayotgan yerdan yana demir yo'l. Dodik zapravkadan kelsak, demir yo'ldan kelamiz. Shu demir yo'ldan o'tgan joyida yana demir yo'ldan bir 100 metr o'tsak, 100 metr ham chiqmaydi. Shu uylarimiz boshlanadi yana. Ellarimiz stashga deb taxlab qo'yibdilar. Shundan kelsak, Dodik zapravkaga bir kilometr chiqmaydi-da, shu kirib kelsak. Gaz svetda muammo yo'q. Yana ichochiklari tushib turibdi, gazniki ham, svetniki ham, gaz turbalari o'tib turibdi. 3 sotka ekan do'stlar. Stashkalari quyilgan. Yana bu orqa tarafga kiradigan yerimiz. 3 sotkada endi hozir shuni egasidan so'radim. O'sha uyini atrofi shu hammasi shu qurilgan joyi, o'zini yeri shu 3 sotka ekan. Yana bu yerlari qo'shilmay turibdi. Bu eldingiz bo'ladi yana. Hammani qazib qo'yib, toprak tosh atib berib, eldini bog' hisobida foydalansang bo'ladi. Ekib qo'ysang, meva eksanglar bo'ladi. Hech qilib nov foydalansanglar ham quydirib zattasanglar bo'ladi. Stashkalarni ham cho'tka etib qo'yganlar. Ishlagan odam aytib turibdi, qo'lda ishlanmadi. Betona mishalki, qaradon texnikalar, traktorlar kelib ishlab berdi. Zo'r ishlatdim. Fundamentini ham cho'tka ishlatdim deb turibdi. Kelib ko'rib angladim. Pulini qiziqinglar. Puli 28 ming deb turibdi. Endi meni orqa tarafi bo'ladi mana. 28 ming dollar do'stlar. Shitir bo'lsa kelishamiz dedi. Bu halol nasiyaga beriladigan, halol nasiya. Oldindan shu yana bu joylarni berganlarni sotdim dedi. Oldindan bir pachka 10 ming bilan bergan ekan. Shu qolibdi. Hozir bundan orqasida yana birsi bor, uni ham ko'rsatamiz. Mana ichi pol patolog bo'lgan, orqasini ko'rsatamiz. U pol patolog bo'lmagani bor ekan, u sal arzonroq. 10 mingdan oldindan 10 ming 10 ming berib turib bo'lib beraya halol nasiyaga berganmiz. Bunga dedi bonus dedi. 10 mingdan kam bo'lsam telefon etaversinlar dedi. Necha bor qo'lingizda? Endi men palan demayman-da, masalan 7 bormi, 8 bormi, oldindan berasizlar, hech qanday kredit, kredit degan narsa bo'lmaydi, halol nasiya. Telefon etasizlar, oldindan borini berasizlar, to'g'ri kirasizlar, yashaysalar bera, bo'lgani. Qolganini palonga dogovor etasizlar, masalan, boshda shu 1.5 yilmi shunday berilganda, shuni so'ylashasizlar-da, oldindan borini berasizlar, kirib yashayverasiz. Ichini do'shiysiz, gazni sveti kelib turibdi. Naqd bo'lsa lekin 28 dan ham kelishaman deb turibdi. Agar men adashmasam shunday deb aytdi. Yani toplar uçurilgan, somon suvog'i ishlangan, poli ishlangan, patologi ishlangan. Общий hamma jam yer maydonimiz, qurilgan yeri, orqa taraflar hammasi 3 sotik yer maydoni. Egasining nomerlari ekranda. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Bog' u yon tarafına chiqadigan eshigi. Bu yerda bir xona. Xo'p, yana bitta xona. Yana bir xona. Ayronda endi pol patologlari ishlamay turgan birsi bor. Izini hozir uni ham ko'rsatib beramiz. Variantda bu bir dushovoy banisi, yuvinish xonasi. Zal, spalni endi bilmayman, o'zingiz planlayverasizlar mana. Karushdan qurilgan yana. Cho'tka deb solgan. Manzilimiz shu. Hozir endi shunday keladi. Yana mana o'zini yo'li boradi. Yana ishini ko'rsataman hozir, izini borib turib, o'zini yo'li bilan boradi, yana shu yerda yo'li bor shuni ketgan. Yana yo'li do'stlar. Shunday girib keladi. Yana 3 turibdi sotardan. Bosaverasizlar. Bu 25 ming bu. Bu ham naqd bo'lsa kelishadi. Ha, yaqinda oldindan. Shunday summonba deb kelasizlar, kelishasizlar. 3 sotik bilan do'stlar, buni eldilari keng, atroflarda bog'. Nima dedim, bu местоположениеsi zo'r yerga joylashgan. Chang yo'q, shamol, zo'r pogoda. Mana ichini remonti pol patolog bo'lmaganda, shuni hisobidan bu 25 ming bu. Ana, sovug'i bo'lmagan, montaj o'tmagan. Naqd topam kelishadi. Qaytadan yeri bor. Agar ya'ni bo'lib beradigan variant bo'ladigan bo'lsa 25 ming. Bo'ldi, undan pastini bo'lmaydi. Tosh shu pulni berasizlar, oldin kelishadiganingizni berasizlar-da, 25 ming hisoblab bo'lib beraya. Halol narsa, kredit kreditdan gurung yo'q, bank degan narsa yo'q. Prямо shuni egasi bilan gaplashib, zo'r variantda puli oz masalan, lekin joy olaman deb yurgan oilalar juda ham ko'p. Rossiyada ishlab yuribdi, yana bir yerda ishlab yuribdi, uy olaman deb yaxshi niyat etib. Niyatlaringizga yetinglar. Urasizlar yana bemalol egasi bilan gaplashaverasizlar. Menimcha yo'qqa chiqadigan eshik hozir ko'rsataman bu yoqni. Yana bir ikki Ishlab beradigan ishlarim bor deb turadi. Men cho'ta uncha tushunmadim. Steshkalarni quyib beraman deb turadi. Shu egasi bilan so'zlashaverasizlar hammasini. Uchsini xatolashib turibdi, birsini ochib qo'ydi, yana ko'rsatdim degan kapitaldan bir yeri. Mashinada yirtib qo'ysang ham bo'ladi. Darvoza qo'yib. Ustini beklabasang, xohlasang tapchan qo'yib o'tirsang ham bo'laveradi. Shu stili bir xil hammasini. Endi shu borini olasizlar, kelaverasizlar. Halol narsa savdo, kredit, foiz, soiz yo'q. Ko'p odam o'z narsalarga qarshi kreditdan qo'rqadi ko'p odam. Yana shunday variant, yana shunday qulayliklar ko'payaversin. Eldi taraflarimiz. Shunday videorolik bo'ldi. Joy olamanda birgalar videoni tashlab qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.